Assalomu alaykum do'stlar, hammaga qadrdonlar, obunachilarimiz, kanalimiz mehmonlari. Sizlarni yangi video roligimda ko'rib turganimdan juda ham xursandman do'stlar. Bugungi video roligimiz Namanganda sotilayotgan avtomashinalardan bo'ladi. So'ralgan avtomashinalarni ham e'tiborlaringizga havola etishga harakat qildim. Epica, Labo, Matizlardan so'ragan obunachilarimiz bor edilar. Xudo xolasa hammani talab va istaklariga binoan video rolik bo'ldi. Xudo xolasa sizlarga yoqadigan umiddaman. Yoqsa albatta like bosib kanalga obuna olmaganlar obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib, podelitsiyada ham ozroq yordam qilib olasizlar sizlar. Yana bir gap do'stlar, ko'pchilik do'stlarimiz izoh qoldirishgan, ayniqsa bundan oldingi video roligimizda narxlar qimmatligi haqida yozib qoldirilgan sizlar. Bular aytilish narxlari xolos. Ko'ngilda sotib olish bo'lsa, bog'lanib, narxlarni tushirib bemalol sotib olishlaringiz mumkin do'stlar. Yana aytib o'tyapman, bundan oldingi video roliklarimda ham aytib o'tganman do'stlar. Bu o'zbekchiligimiz uchun, milliyligimiz uchun bu narsa qiyinchilik tug'dirmaydigan fikrdaman sizlar. Shuning uchun bemalol bog'lanib egalari bilan savdolashib sotib olishlar ham mumkin sizlar. Bu videoroligimizda xudo xohlasa bundan ham arzon mashinalarni syomka qilganman. Oxirigacha ko'rasizlar degan umiddaman. Video qiziq bo'ladi do'stlar. Sizlarga samimiy tilaklarimni bildirib olaman do'stlar. Tinchlik, sog'lik, xotirjamlik bu Tangrimizning bergan ne'matlari. Bizlarda sizlarda hech qachon tark etmasligini so'rab qolaman. Video rolikni boshladingiz. Akalar mana dasturimizni doimgidek Lacetti'lardan boshlaymiz. Lacetti birinchi pozitsiya 2015-yil. Endi ishlab chiqarilgan 83 km yurgan ekan. Xo'p, gazi bor, gaz qo'yilgan avtomashinaga, rangi mokri asfalt. Svetda endi oldiga chiroyli oblisovkalar qo'yib berilgan. Narxi 8500 dollar narx so'ralyapti. Yana avtomashinamiz Namangan shahrida joylashgan. Xudo xolasa to'liq ma'lumotlarini ekranda raqamlarga bog'langan holda olib, savdolashib, talashib, tortishib o'sha sotib olishlar ham mumkin ekanlar, behijolat. Keyingisi ham Gentra avtomashinasi, Lacetti Gentra. Xo'p, 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Pozitsiya bo'yicha 2. 13 ming kilometr yurgan ekan, gaz qo'yilgan avtomashinaga. Ko'rishlar ham gaz baloni ko'rinib turibdi. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 11 ming dollar narx so'ralyapti. Kami haqida yozilmagan. Kraskasi endi toza bo'lishi mumkin. Tozaga ko'proq chiqyapti. Mana yangi tablolar 2019 chiroyli. Chiroyli holatda Gentra avtomashinasi. Azizlar, davom etamiz. Navbatdagi avtomashinamiz Cobalt avtomashinasi 2015 ikkinchi pozitsiya. Xo'p, 77 ming kilometr yurgan ekan, gaz qo'yilganligi haqida indashmagan. Jimjit, hamma yo'q. Xo'p, срочный sotiladi, kraskasi yo'q, top toza ekan, mashina idealni holatda turibdi deyapti. 2015-yil, ikkinchi pozitsiya 8600 dollar narx so'ralyapti. Yana urg'u berib o'taman do'stlar, bu aytilish narxi xolos, xudo xolasa kamini qilib berishadi. Sotib olinglar, bog'lanib ko'ringlar. Xudo xolasa ular ham maqsad sotish bo'lsa, ozmoz kamini qilib berishadi. Xo'p, keyingi Cobalt avtomashinamiz 4-chi pozitsiya Yevro avtomat 2017-yilda ishlab chiqarilgan 22 ming kilometr yurgan oq rangli avtomashinamiz. Xo'p, avtomat garovga aytib o'tdim, 9500 dollarga beramiz deyishyapti. Tashqi ko'rinishidan ko'rishlar mumkin, 4-chi pozitsiyani sakadiskalari, avtomashina holati ideal berilyapti. Yurgani halol. Mejigar pulti bor ekan. Datsi fara qo'yilgan ekan. Xudo xolasa avtomashina yaxshi holatda. Bog'lanilar sotib olinglar ekan. Xo'p, undan keyingi avtomashinamiz hamyonbob Nexus so'ragan obunachilarimiz uchun mana rangi oq. Ravon emblemalarida, Ravon brendida. Xo'p, 2017-yil 84 ming kilometr yurgan, mana oldiga chiroyli oblisovkalar qo'yib berilgan.
84 ming kilometr yurgan aytib o'tdim, 7600 dollar narx so'ralyapti, akala, kamini qilib beramiz deyapti. Kraskasi toza ekan, gaz qo'yilgan, qo'yilmaganligi haqida yana yozilmagan. Bejiy salon. Bejiy salon o'zini hovayda chiroyli next yushdi. Bog'laninglar akala, sotib olinglar, bozorlaringni bersin. Azda Nexia'larla devam edemiz. Nexia 2 hafta makinesi. Bunun ise 2015 yıl. Sons hibrit motor. Eke mezarı var eken. Euro variant. Top. Lüks kendisiyle. Kendisiyle göründü. Halatı. Yaş halatı. Bu 145 bin kilometre. Bugün hafta makinesi. Namangan şehirde. 6800 dolar narx soruyla yaptı. Yani. Mokriyas ve turagan obunachilarimiz bor edi. Xudo xolasa. Bog'langlar, sotib olinglar. Bizga bitta kichkinagina rahmat aytib, kichkinagina like bosib bersangiz, juda xursand bo'lamiz azizlar. Xo'p, keyingisi ham Nexia 2 turagan obunachilarimiz uchun Nexia 2 avtomashinasi. Bunisi Dons motor ekan, 1.6. 2015 yilda ishlab chiqarilgan avtomashina, 79 ming kilometr. Yürgen eken. O gaz koyulun ya da maşineye. Kraskası var eken. Kirilosu da. Kraskası var eken. Çigot megen değil yaptı. O şey daimi yap. Çigotken maşine o satılmıyordu. Çigotken şey gazla kop getirmeliydi. Hazır elbette bu. Hop. Narxı 5800 dolar ekran diye rakamlaya bağlanıp. Tolgu malumotlarını alıp. Sotib olishlaring mumkin do'stlar. Damazlardan so'ragan obunachilarimiz uchun mana rakamsiz izohda yozib qoldirgandilar 15-16 deb. 15-16 bilan 17 ning narxi pashtishdi bir xilligi uchun. Xudo xolasa mana akamizga 2017-yilda ishlab chiqarilgan Damaz avtomashinasi 40 ming kilometr yurgan 7000 dollar narx so'ralyapti. Aka, 7000 dollar narx so'ralyapti, xolos. Ekrandan nomerlari chiqadi, bog'lanib behijalat narxini talash tortish qilib olib ustiga ko'rsatib sotib olinaveradi. Narxni ko'rdingiz degani plus olib berishingiz degani bas. Bozorlaringni bersin, salomat bo'linglar. Damazni mana yangisidan so'raganlar uchun Damaz 2020 yilda ishlab chiqarilgan 256 km yurgan ekan. Xo'p, narxi 8000 dollar so'ralyapti. Avtomashina Namangan shahrida gaz o'rnatilmagan, avtomashina to'laligicha salon holatida ekan. Rangi oq, ko'rib turganlaringizda ekrandagi raqamlarga bog'lanib, nomerlar olib berilgan ekan. Mana gaz o'rnatilmagan, lekin nomerlar olib berilgan. Ko'pchiligimiz izoh qoldirilyapti. Salon bilan bir xil. Salondan chiqqandan keyin avtomashinadan bir qancha rasxodlari borligini ham hisobga olishlaringni so'rab qolardim do'stlar. Xo'p, Epica so'ragan obunachimiz bordilar. Epica avtomashinasi. Epica'mız 2010 yilda ishlab chiqarilgan, 130 ming kilometr yurgan, ancha-muncha navrotlari bor, xudo xolasa. Avtomashina orqa stop faralari ham boshqa qo'yilgan. 221 adashmasam. Mersofara, hop. Motori tugun qilingan ekan, narxi 7000 dollar narx so'ralyapti. Birinchi pozitsiya ekan, avtomat ekan. Yevroga chiqqanlardanmi bilmayman. Birinchi pozitsiya avtomat yozilyapti. Izohda. To'liq ma'lumotlarni egalariga bog'lanasizlar. Qo'qon shahrida avtomashinamiz. Bundan keyingisi 2011 yil pozitsiya bo'yicha 2. Karobkasi mexanik ekan, Namanganda bu avtomashinamiz. Hop, yurgani haqida ma'lumot berilmagan. Rasmlari ham to'g'risi g'ira-sharayu. Narxi endi 8500 dollar ekan. Lüklari bor mana, ko'rib turishdilar. To'liq ma'lumotlarni egalaridan olasizlar, ush bog'langanlar endi. Tiniqroq rasm jo'natib yuboringiz, sanayman, xudo xolasa. Yo'q, demak jo'natib yuborishadi degan umiddaman. Yurgan haqidagi ma'lumotlar, metangaz haqidagi ma'lumot berilmagan. Biz esa davom etamiz do'stlar.
Navbatdagi avtomashinamiz Labo ishqibozlar uchun Labo avtomashinasi 2017-yil ishlab chiqarilgan avtomashina 57 000 km yurgan xolos bor yo'g'i. Mejigar pulti bor ekan, kira qilinmagan, 8 kilodan oshiq yuk yuklanmagan ekan avtomashinaga. Xo'p, narxi 7500 dollar narx so'ralyapti. 7500 dollar e'tibor bering, narx so'ralyapti do'stlar. Ekranda raqamlarga bog'lanib, to'liq ma'lumotlarini olib, ustiga ko'rsatib, sotib olishni imkon avtomashina Buloqboshi tumanida ekan. Bozorlaringiz bo'lsin, salomat bo'linglar. Xo'p, undan keyingi avtomashinamiz Labo'da hamyon bo'ladi. Labo o'zi Labo'ga qiziqadiganlar bilishadi, arzon mashina bas. 1998-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Tashqi ko'rinishlaridan yaxshi, yoki kapremontlar qilib bergan, chiroyli qilib. Xo'p, yurgan haqida ma'lumot berilmagan. 98-yil bo'ladigan bo'lsa, 22 ga kiribdi bu avtomashinamiz. Uylasa bo'laveradigan bo'lib qopti. Hozir albatta, xo'p, 4500 dollar narx so'ralyapti akani. Kamini qilib berishar, xudo xolasa, bog'lanib egalari bilan. Ko'rasizlar do'stlar. Xo'p, undan keyingi avtomashinamiz Matizlardan kutgan, Matizlardan so'rashgan obunachilarimiz uchun rangi qizil, lekin hamyonbop yili yangi Matiz avtomashinasi 2016-yil. Gaz ustanovka qilingan, 75 000 km masofa bosib o'tgan avtomashina. Xo'p, mashina holati a'lo, eshigi qanotida shilingan. Shilinganiga sepilgan ekan. Xo'p, suvagi butun 3900 dollar bo'lishi kam yo'q deyilyapti. 2016 75 000 km yurgan. Rangi qizil xolos. Bog'lam ko'ringlar do'stlar, avtomashina narxi yomon emas. Endi misol uchun bag'da sotilayotgan narxlarni ham ko'ryapsiz. MX Space'da konditsionerlari bor, gaz o'rnatilgan aytib o'tdim. Avtomashina holati yaxshi. Xo'p, Matiz best avtomashinasi. So'nggi ko'rsatib o'tgan avtomashinamiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Pozitsiya bo'yicha 2195 km yozib berishgan ekan. Men 195 000 deb hisoblab ekranga yozib berdim. Xo'p, narxi 3800 dollar narx so'ralyapti. Avtomashina Namangan shahrida turibdi. To'liq ma'lumotlarini egalaridan olasizlar azizlar. Ekranda nomerni qoldiraman. Bugungi ko'rsatuvimiz shulardan iborat edi do'stlar. Video yoqsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlab, video haqida fikr va mulohazalarni kommentariyalarda yozib qoldirasizlar degan umiddaman do'stlar. Sizlarga samimiy tilaklarim, sog'lik, tinchlik, xotirjamlik sizlarni hech qachon tark etmasin do'stlar. Biz bilan qoling, sog' bo'lingizlar.